Bugun sizlarni o'zim bilan tog'da bo'lgan syomkamizga olib ketaman. Hamma narsalarni olib, такой chiroyli bo'lib olib, Shoistani uyiga keldim. Qizlar bilan yig'ilib, bolani oldiga ketdik. Mashinaga o'tirganda millionta stories olib, lekin bittasini ham joylamaslik bu qizlarga xos. Va nihoyat bolani oldiga kelib oldik. I'm a rockstar. Samira mashinasida o'zi bilan birga 7 ta odam ketibmiz o'zi ham. Endi bu yog'i an'anaga sodiq qolgan holda. Чуть-чуть не болит? Yo'lda qo'shiq aytib, g'iybatlashib, korzinkaga ham kelib oldik. Uy, man piknik emasman. Pikniklar qanaqa bilasizmi o'zi? Спасибо, клоун. Kerakli hamma narsalarimizni oldik. Mana shu lamachani shantaj qilib turib oldirdim. И дальше yo'limizda davom etdik. Va nihoyat Crystal Resortga yetib keldik. Уже сразу syomkani boshlab yubordik. Atmosferani chiroyliligini qaranglar. Uychamizga yetib keldik. Qisqacha room tour. Kiraverishinglarda mana shunaqa вид. Ikkinchi etajga chiqsanglar, mana shunaqa 6 kishilik кровать qo'yilgan. Hammasi yog'ochdan, juda ham issiqqina. Syomkani davom ettirishdan oldin mazza qilib o'ynab oldik. Bo'sh qop tik turmas deganlaridek, qorin qopimizni to'ldirib ola qoldik. Bir pasda kecham tushib qoldi. Orada Kamolochkani uzugini qidirdik. Nima deb o'ylaysizlar, topdingmi? Kamola bilan ko'pchilik bizni bir-birimizga o'xshatishadi. Rostdan ham o'xshaymizmi? Cringe bo'lib ketyapman. Qachon cringe emasdingiz? Do'stingdan top deganlari shu bo'lsa kerak. Biz keyin ужинчик qilgani ketdik. Bu yoqda o'zinglar ovqat qilib, ovora bo'lib o'tirmaysizlar, o'zligi berishadi. Qorinni to'ydirib olgandan keyin дальше syomka qilishga ketdik. Kelin salomni boshla. Canım, canım, canım. Rustam, Rustam, давай. Shunaqa qichiq kayfiyatda syomkamizni davom ettirdik. Nima deb o'ylaysizlar, bu galgi Insta serialimiz qanaqa mavzuda? Kommentariyada yozib ketinglar. Biz yuqa kiyimda qorligi dumalab, yugurib syomka qildik. Qarg'alar uchsa. Grimlarni ham o'zimiz qildik. Bu serialimiz uchun katta komanda bo'lib birga ishladik. Дорогой дневник, мне не Yuqa kiyinganim uchun urushmang, ayajon. Внезапный деп. Bu bizani вешалка miz. Уже bu oxirgi kadrlarimiz bunchalik sovuq bo'lishini taxmin qilmagan ekanmiz. Judayam sovuqqatdik, hamma charchab, o'lib osilib qoldi. Syomka tugadi. Soat nechi bo'ldi? Soat почти 7 bo'ldi. 16 soat tinmasdan sovuqda, qorlarda syomka qildik. Da, biz unaqa professional komanda bo'lmasligimiz mumkin, lekin qo'limizdan kelgancha, imkoniyatlarimiz yetgancha harakat qildik. Grimlar, hamma narsani o'z qo'llarimiz bilan qildik. Shuncha mehnatimizni qadrlaysizlar degan umiddaman. Man komandamdagi har bir inson bilan faxrlanaman. Ребята, вы молодцы! Я вас люблю.